O'zimiz ba'zida xafa ham bo'lib qolamiz-ku ba'zi birlardan, yaxshilikni bilmaydigan odam ekan deymiz. Lekin yaxshilikni bitmas tuganmasini, yaxshilikni eng ko'pi azizlar siz bilan bizlarga Robbimiz tomonidan shunaqangi bir Allohimizning ko'p yaxshiligi, marhamati, mehribonchiligi borki, azizlar buni biz tasavvur qila olmaymiz. Shunaqangi darajada ko'p. Alloh subhanahu tabaraka va taolo bizlarga ko'rsatayotgan bu ne'matlar, yaxshiliklariga albatta inson bilish kerak, uni shukronasini qilishlik kerak. Shukronasi nima? Alloh taologa iymon keltirish, har bir ne'matni Allohdan deb bilish va ana shu ne'matlarni Alloh rozi bo'ladigan yo'lda sarflash, ishlatish. Shunda azizlar Robbimizga chiroyli shukr qilgan bo'lamiz. Alloh taolo muborak kalomida Astaizu billah va in tashkuru yardahu lakum deydi. Agar shukr qilsalaring Alloh sizlardan rozi bo'ladi deydi. Shukr qilguvchi bandadan Alloh rozi bo'ladi.